Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhudan Imom al-Bukhari, Imom Muslim va Tirmiziylar rivoyat qilishadi ushbu hadisni. Muaz aytayaptilar: "Payg'ambar alayhisalom bilan Ufayr deb nomlangan bir eshakda ortlariga mingashganim holda ketayotgan edik. Payg'ambar alayhisalom menga dedilarki: "Ey Muaz, Allohning bandalardagi haqqi nima-yu, bandalarning Allohdagi haqqi nima bilasanmi?" dedilar. Men aytdimki: "Alloh va rasuluhu a'lam." Alloh uning rasuli biluvchiroqdir dedim. Shunda u zot aytdilarki: "Alloh taoloning bandalardagi haqqi bandalar Allohga ibodat qilishlari va unga hech narsani shirk keltirmasliklaridir. Bandalarning Allohdagi haqqlari esa modomiki bandalar shirk keltirmas ekanlar, Alloh taoloning ularni azoblamasligidir" dedilar. Men xursand bo'lib ketdim va: "Ya Rasululloh, bu gapni odamlarga yetkazay, odamlarni xursand qilay" deganimda: "Yo'q, unday qilma. Odamlar suyanib qolmasinlar" dedilar. Ya'ni suyanib bemalol bo'lib o'shanga kifoya qilib qolmasinlar degan ma'noda. Har kim o'zi uchun intilsin, harakat qilsin degan ma'noda shu gapni aytdilar. Abu Hurayradan yana Buxoriy, Imom Muslim ikkovlarining ikkita shayx deb ataladi hadis ilmida, shayxayn. Ikki shayx va Imom Tirmiziy rivoyat qilyaptilar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki: "Har bir nabiyning ijobatlik duosi bor. Lekin mendan o'tgan nabiylarni hammasi duolarini qilib ketdilar. Men ushbu duoyimni, shaksiz ijobat bo'ladigan duoyimni oxirat kuniga olib qo'ydim. U duo ummatimdan Allohga hech narsani shirk keltirmasdan o'lgan kishilarga albatta yetkuvchidir" deb marhamat qildilar. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan Imom Muslim rivoyat qilyaptilar: "Nabiy alayhisalomga bir odam kelib: "Ya Allohning rasuli, ikki vojib qiluvchi narsa nima?" deb so'radilar. Aytdilarki: "Kim Allohga hech narsani shirk keltirmagan holda o'lsa, jannat unga vojib bo'ladi. Kim Allohga shirk keltirgan holda o'lsa, do'zax unga vojib bo'ladi. Ikki vojib qiluvchi narsa degani shu bo'ladi" deb marhamat qildilar. "Iyyaka na'bud va iyyaka nasta'in" deb har namozda o'zimiz Alloh taologa so'z beramiz, birodarlar. So'z beramiz. "Iyyaka na'bud" sengagina ibodat qilamiz. "Va iyyaka nasta'in" sengagina suyanamiz deb Allohga so'z beramiz. Har namozda necha marotaba? Bir kunda 5 vaqt namozimizda, nafil namozlarimizda. Lekin ko'pincha bandalar ana shu bergan so'zlarda tura olmayaptilar. Namozda beixtiyor ma'nosini hatto bilmagan holimizda: "Robbimiz, sengagina suyanamiz, sengagina ibodat qilamiz" deymizu, o'zimizga maxfiy bo'lgan shirklarga ba'zan yo'l ochib qo'yayotganimizni bilmay qolamiz, birodarlar. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, qalbda Alloh subhanahu va taolodan boshqaga joy bo'lmasligi kerak ekan, birodarlar. Eng birinchi maqsadimiz ham mana shu: kimni yaxshi ko'rsak ham, nimani yaxshi ko'rsak ham, do'stlarni yaxshi ko'rsak ham, Alloh subhanahu va taologa bo'ladigan muhabbatdan keyingi muhabbat bo'lsagina shirkdan omonda qolgan bo'ladi o'sha muhabbatimiz, inshaalloh karim. Muomalotda shirklar ko'p, bid'at xurofotlar ham ko'p. O'sha shirklarga olib boradigan yo'llar ham hammasi tanqid qilinadi. Biz iloji boricha bulardan saqlanib, ko'pincha saqlanishlik imkoni bo'lmaganligi uchun, bandaligimizga borib ojiz bo'lganligimiz uchun ham Alloh subhanahu va taologa doim duo qilishimiz kerakki: "Robbim, bizni o'zimiz bilmagan holda senga shirk keltirishimizdan saqlagin, panoh bergin. Bilmagan narsamizda esa sendan istig'for so'raymiz. Bizlarni kechirgin, avf qilgin" deb doim duo qilishimiz lozim ekan, birodarlar.